O'zbekistondagi eng komfort kasb qaysi? Men uchun bozor. Aha, savdo sotuvdi. Nima uchun aynan? Endi meni kasbim shu, o'zimga yoqqani uchun. Kunlik pul tushib turadi. O'sha qulayligi menga yoqqani. Fizikiy mehnat nuqtai nazaridan olib qaralsa, masalan, o'sha uyda o'tirib qilinadigan onlayn kasblar bo'lsa kerak. Chet elda ham har xil joy tanlamaydigan shunaqa kasblar menimcha o'zini egalari uchun komfortli bo'lsa kerak. Masalan, olaylik shu targetologlik, SMM menejerlik, grafik dizayn, IT-shniklar. Obodlashtirish ham hamma ko'pchi yengillikda o'ylaydi. Buning o'ziga yarasha qiyinchiligi bor. O'qituvchilarning ham qiyinchiligi bor, shifokorlarning ham qiyinchiligi bor-da o'ziga yarasha. Hozir eng oson kasblardan biri bu yaxshi biznes bo'lib qoldi. Oldi sotdi, mashina biznesi bo'lib qoldi, ko'rib turgan bo'lsangiz. Boshqa normal pul keladigan soha yo'q. Biznes. 3M Center'da o'qituvchilik qilish. Sabab? Qulaylik taraflari, qishin yozda xona bor, tayyor. Abituriyentlar ko'p. Logistika. Sabab? Chunki unda ham mehnat bo'ladi, ham harakat bo'ladi va o'shanga yarasha pul bo'ladi. Normal pul topiladi. Mashida. Qaysi? Sotuvchilik. Aha. Turasiz, klientlar bilan muomala qilasiz. Ishlab ketaverasiz. Plastik operatsiya. Hozir shu kasbdan ko'p pul topishyapti. Dasturlar, masalan, SMM shekin grafik dizayner bo'lish shunaqa kasb. Chunki o'zim shu sohada ishlayman, o'zim yaxshi pul topganim uchun shunaqa deb hisoblayman. Hozir trading bo'lib qoldi shekilli. Sabab? Kompyuter tayyorlab o'tirib pul topishyapti-da hozir. Menimcha blogerlar ko'proq pul topsa kerak osonchilik bilan. Sabab? Sabab reklama oladi, pulni oladi-da. Uncha ko'p oxtam ketmaydi deb o'ylayman. Masalan, bitta narsani reklama qilsa, $500 $1000 gacha masalan oladi. Ular ko'p vaqtim talab etmaydi, energiyam talab etmaydi.